самосуд qilib ushlab olib yokka ikkovi uradi hushdan ketkirib tashlaydi insonlar tuhmat bilan qamalib ketaveraman jinoyatchi bo'ladigan bo'lsa biz unga qarshi emasmiz prokurorlar hozir xudodan ham zo'r bo'lib ketgan undan keyin tez olib ketmasalarim qon to'xtamayapti o'lib qolishim mumkin degandan keyin o'g'lim o'zi asilbek o'lib qoladi hishdan ketdi asilbek o'lib qoladi deb chunki opida ani nima tez yordam mashinda o'g'lim qo'shilib ketdi aya deydi tizzasini buklab ustiga chiqib taylayotgan ikki marta taylaganini o'zim ko'rdim asilbekning dedi, baqirg'an ovozini eshitib edibir yuzi to'qqiz doston ukamga qo'yyapti bir yuz yigirma yettini akamga qo'yyapti nohaqdan ayblayapti bizlar shuncha yerga chiqishimizdan shuncha joyga murojaat qilishimizdan bir ro'ziyev jumanazar bekmurodovichning yozib bergan tuhmati bilan bularni ayblab bir asosi yo'q dalili yo'q ushlab o'tiribdi turmush o'rtog'imni qamab o'tiribdi tergovchi ish jarayonida bir tomonlama olib boryapti muhammad to'xtayev degan tergovchi ularni advokati nima uchun buncha erkin u sabsun kresloda yotib oladi men shuni nima uchun senga erkin sen bu yerdabir bir bitta kamchiliging borki advokat erkin lekin bizlarni qimirlatmayapsan gapirtirmayapsan u Ay aytyapti advokat beparosad bo'lsa deydi tergovchi aytyapti advokat beparosad bo'lsa mendama ayb deyapti nima uchun hammangni qamataman deydi ishmurodingdan boshlab dostoningacha qamataman deydi u nima uchun nimaga asoslanib aytyapti ular assalomu alaykum hurmatli prezidentim shavkat miromonovich oilalikman yetti nafar farzandim bor hammasi uyli joyli nurobod tumani samarqand viloyati nurobod tumani boshqidiq mahallasida yashayman o'zim nafaqadaman mehnat faxriysiman ikki ming yigirma to'rtinchi yil o'n ikkinchi iyun kuni taxminan soat birdan ikkigacha atrofida nevaram qizimning farzandi nevaramni asilbek degan nevaramni voyaga yetmagan ikki ming to'qqizinchi yilda tug'ilgan nevarani qasddan dashda dash dashda ishlab shu <coughs> bekmurodov jumanazar ro'ziyev o'g'li begmurodov shayxiddin jumanazar o'g'li ikkalasi dashda sud saaсд qilib ushlab olib yakka ikkovi uradi hushdan ketkirib tashlaydi shuni natijasida akasi bilib eshitib akasi boradi akasi ham ajratib ololmaydi oxiri bu voqea to'rt oydan beri bu tergov jarayoni ketyapti tergov jarayoni endi tugadi deb turib sudga o'tadi prokuraturaga oshirildi deydi lekin hali sudga yetib borgani yo'q shunga tuhmat bilan otasi besh kishilashib urdi bizani deb turib naborag'a bizga tuhmat qilib bizni ko'p ishlardan qoldirib o'g'lim fermer fi, ro'ziyev jumanazarni ishpolatovichni eshbolatov doston o'g'lini jumanazar o'g'lini kuyovim husanov Shuh, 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 shuhratni uch kishini voyaga yetmagan ikkita nevaramni uy qamog'iga berkitilgan mana vu qizimizni nomiga voyaga yetmaganligi uchun besh kishini tuhmat qilib turibdi aslida bu nevaralarimizni ular jabrlagan bir yuzi to'rt bilan ular ayblangan bir yuzi besh bilan ayblab bularni yoshlarni jalb etish deb turib qamoqqa katta kattaqo'rg'onga qamoqqa olib turibdi o'g'illarim fermerlik ishini paxta o'ttiz gektar paxtasi teruvsiz hozirgi sharoitda yog'in sochinga qolib ketyapti ellik foizdan oshdi endi nevaralar bilan hamsiya xalq bilan yig'ishtirib olib topshirib turibmiz ularni o'zlari qamoqda <coughs> endi g'alla qator orasiga g'olla planlashtirganmiz o'ttiz besh gektar g'alla egilishi kerak hali bir gektar ham egilgan yo'q meni bormagan joyim qolmadi hokimiyatdan ham sektorlardan ham iltimos qilib ko'rdik hech qanday natija yo'q tuhmatdan shu bolalarim mehnat <coughs> mana kun ko'rgan insonlar <coughs> tuhmat bilan qamalib ketaveraman buni pul talab qiluvchi insonlar sezishim bo'yicha egalik qilib olib bizdan pul o'ndirmoqchi chog'i lekin ko'p tashvishlarga qo'ydi lekin shuncha murojaatimiz amalga oshmayapti sizdan iltimos qilamizki mana shu qonuniy halqilib berib sudgacha imkoni boricha g'allasini paxtasini yig'ishtirib og'incha agar jinoyat qilgan bo'lsa biz jinoyatini oqlamoqchi emasmiz sizdan iltimos tuhmat bilan ushlab <coughs> turgan nimalarga yordam qilib hech bo'lmasam sudgacha sudgacha erkinlikda so'rash mumkinku bular odam o'ldirgani yo'qku bir jinoyat katta jinoyat sodir qilgani yo'q faqat bitta tuhmatchini gapi bilan bir davlatga ham xalqqa ham foydasi tegmaydigan bir tuhmatchi jamoa birigib bir olgan

nahotki bunig ustidan tergovchining ustidan taz'i o'tkaryapman u hech bir nazorat davlatning nimasiga e, qarshi ko'rsatii qarshilik ko'rsatayotganday e, men u yerda haqiqat bo'lmayotganligini sezganim uchun sizga iltimos bilan murojaat qilyapman shunda amaliy yordam berishingizni mana shu noqonuniy tergovlar olib borayotgan tergovchining jarayonini bu prokuror zam prokurorning Prikrarlar hazır xodadanam zor bukitgan. Ana şunu sizge müraciət menen çıxıypman. Men Roziyeva Dilraba 1985-ci ildə doğulganman, Samarqand vilayati Norabat tumani başqıdı qışlağında yaşayıb kelyapman. 4 nəfar farzandım var. Voyaga yetməgan 4 toyım. 2024-cü il 12-inci günü biznin men gitməgan halda başıma bir iş çıxdı. hurmatli prezidentimiz shavkat mirziyoyevdan so'rab qolaman chunki shuncha joyga murojaat qildim bizlarni hech kim tinglamadi eshitmadi voyaga yetmagan farzandim pardayev asilbek 2009 ming to'qqizinchi yilda tug'ilgan asilbek o'g'limni ozod fermer xo'jaligida qo'shni bo'lib yashab kelayitgan ro'ziyev jumanazar bekmurodovich va uning o'g'li shayxhiddin bekmurodovlar qasddan oldindan kelishmay kelayotganligimiz sababli qasddan farzandimni o'zimizning shu ozod fermer xo'jaligida beda maydonida chetiga bayla o'tirgan siyirlarimizni jildirg'ani borgan payti ular uch bosh qoramolini bedamizga baylab qo'ygan ekan shuni olish maqsadida o'g'lim bizlarga qo'ng'iroq qildi Құнғыра қығамп айты, бізар, мен өзім айттым, сегеріні қазығын ода сұғырп қуй біжар деп. keyin katta o'g'lim aytdi yo'q aya o'tmasin qozig'ini olib turib o'zlarini chegarasiga o'tkazib baylab qo'ysin qaytib keladi yana bidamizga tushadi dedi keyin asilbek aytdi aya dedi, anasi bor uh, o'g'li shayhiddin shu yerda daraxt o'tiribdi nima qilay dedi bo'lmasa chaqirda ayt dedi keyin telefonni o'chirmadi o'chirmay bordida shayhiddinni chaqirdi shayhiddin aka shayhiddin aka molingizda ong dedi siz nima o'tkazasiz hmm. siz o'zigiz o'tkazdingizkiunqa o'tkazdim nima o'ylari siz nima bu yoqqa o'tkazdingiz bomi o'tkazaman men ham bomaslan o'tkazaman o'tkazaman men menham o'tkazamanhech kim bilan endi rshme bilan arshmen siz bilan arishaman deganim yo'q hozi yo o'zingiz boshlayapsiz bu yoqqa o'tkazib o'tkazaman men men o'tkazmaganda o'i o'tkazirishga majbur qildim o'tkazaman a men nimaiib majbur qildim sizni so'gkinmay gapiring u keyin nimadir deb so'kindi keyin nima uchun olmaysiz deb bir ikki shunday bo'ldi qizim pardayeva marjona telefon qilyapti besh o'n minut o'tar o'tmas aya asilbek bilan azimjon bir ahvolda dadam qo'rqib qolgan ikkovi dedi. qonga botib ketgan dedi. eshigimizni og'zidan balnitsaga yo'l o'tadida shu eshik asfalt ustida turaman keyin u qizim aytyapti bir ahvolda degandiki o'zim qo'rqib keldimda eshigimizning oldirog'ida o'g'lim azimjon qupiga olib borgan quvpida vizitga ketib qolganligi uchun tez yordam shu yerda o'zining hamshiralari yordam ko'rsatgan undan keyin tez olib ketmasalaring qon to'xtamayapti o'lib qolishi mumkin degandan keyin o'g'lim o'zi olib da uyimizni oldiga meni ko'rgandan keyin asilbek o'g'lim ko'm kuk bo'lib qotib qolgan hech narsani sezmaydi bir ahvolda keyin bu nima unday bo'lyapti desam ikkovi ham qonga botib ketgan chunki men ikkovingni dadang qani degdim dadam mahallaga mahallani ogohlantirishga bizlar quvibga o'tgan pullar mahallada qoldi dedi keyin shu yerda asilbekni tushirib oldik uyimizga tushirgandan keyin o'ziga keltiraman deyapman o'ziga hech niga kelmagandan keyin men ana taksichilar mana qo'pining nomerini bilmaganligim uchun shu yerda taksichi Kamal degan bir bola qo'noda ishlaydi qo'pida shopir bo'lib ishlaydi shunga telefon qildim-da, qildimda anai tez yordamni nomerini bering dedim. opa u yzibd ekan bir yuz ichga telefon qiling dedi men shu bir yuz ichga telefon qildim bir yuz ichga telefon qilganimdan keyin hamshirasi bilan vrach keldi shopir ichovi uyimdan qandaydir paxtag'a bir nimani hidlatdida asilbekni gartak o'ziga keltirib olib chiqib ketyapti eshigimning og'zi darvozani oldiga yetgan payti shipilan milisya Uh, yana bir shu uh, yerda ishlaydigan xodim sadirdin degan bola uh, kelib qoldi dadasiga qo'shilib keyin shu yera kelgan payti osha yerda darvozani og'zida chiqayotgan pilla hushdan ketdida yana shu yerda o'ziga keltirish bilan damazni ochib shunday bo'ldi undan keyin mendan shu yerda uchastkavoyimiz rahim aka nima bo'ldi nima bo'ldi dedi men o'zim ham bexabarman hali dedim shunikeyin undan balnitsaga bordik orqa tinimsiz ilim telefon qildi aya asilbek o'lib qoladi hishdan ketdi asilbek o'lib qoladi dedi chunki nima tez yordam mashinada o'g'lim qo'shilib ketdi keyin o'g'lim azimjon qo'shilib ketdi undan keyin men u yoqqa borgan paytim shu boshini qoni to'xtamaganligi uchun shu yerdagi doktorlar ismini bilmayman shu yordam ko'rsatib boshiga tikish tushirdi tikish tishdi dedi undan keyin bu mazasi bo'lmadi qandaydir ovoz mana bu yerda kekirganday ovoz chiqib ko'm ko'k bo'lib qotib qolverdi undan keyin buni reanimatsiyaga oldi reanimatsiyada olgandan keyin bizlarga ko'rsatmadi bolamni holatini men nimaligini bilmadim faqat bir teshikchasi bore shundan chiqib to'rtburchak teshikchadan dori darmon deydi nima deysa shuni olib kirib kirgizib berib kutib o'tirishdan boshqa bir duo qilishdan boshqa qo'limdan hech narsa kelmadi chunki bolamni ahvoli juda yam og'ir edi ota bolalar bizlarga shu kuni ota bolalar ham shu rayon bolnitsasiga bordi ularni men bir necha marotaba chunki nima tuhmat qilayotganini bildimdan ular o'zining qilgan ishidan bosh tortishini ko'rib men ularni jirgan arni bir ikki videoga oldim videoga olib qo'yibman shuni tergovchilarga ko'rsatyapman maniki ular nima uchun bizlarga noma'lum bo'lgan joyga borib turib davolanib bo'lmagan bu narsani buldi deb kelyapti masalan bir bir, bir gartak ko'gargan bo'lsa shuni ikki marta de ko'gardi deb kelyapti mojaroda birinchi pardayev asilbekni ular iryapti. ota bola uryaptida shunga o'g'lim shayxiddin o'g'li shayhiddin Bekmuradov, otasi ro'ziyev Jimanazar Bekmuradovich. Uh, keyin uh, shu uh, uh, asilbek pardayevni urayotgan vaqtida uh, uh, boshlari boshsohalarni yorib qizloqoniga bo'yalib yerda yotgan ekan deydi katta o'g'lim pardayev azimjon aytishicha aya deydi tizzasini buklab ustiga bu, uh, chiqib taylayotgan ikki marta taylaganini o'zim ko'rdim asilbekning deydi baqirg'an ovozini eshitib dedi bordim dedi jon haybatda deydi o'sha pardayev asilbekka yetan jarohat laridan bosh uh, tortib uh, ro'ziyev jumanazar bekmurodovich va shayhiddin uh, bekmurodovlar uh, akam ro'ziyev jumanazarga uh, jumanazar ishboladovichga doston uh, ishboladovichga turmush o'rtog'im husanov shuhratga tuhmat qilyapti uh, besh kishi bo'lib urdi uh, deb turib turmush o'rtog'imni oltinchi sentyabr kuni uh, bir yuz beshinchi modda bilan ayblab qolmayapti shundan beri mani haligacha chiqargani qirq sakkiz soatga deb turib qolmadi boshida birinchi oltinchi sentyabr kuni qirq sakkiz soatga deb qolmayapti undan keyin bizlar qirq sakkiz soat tugasa chiqararda dedik undan keyin chiqarmadi yani ana endi bir yuz beshinchi modda qo'yildi ayblov deb turib gumonlanuvchi deb ushlab turibmiz dedi undan keyin to'rtinchi oktyabr ok kuni akam ro'ziyov jumanazar eshpolatovich bilan ishpolatov doston ukamni qamayapti gumonlanuvchi deb turib 109 yuz to'qqiz doston ukamga qo'yyapti bir yuz akamga qo'yyapti nohaqdan ayblayapti bizlar shuncha yerga chiqishimizdan shuncha joyga murojaat qilishimizdan ularning nima ayibi bor bular umuman bir isboti yo'q dalili yo'q bulardi Mim, mim, bir amma çiməyəm bu nəsəyə, şu nəsəyə bir aydınlıq gətirib, yartıb verişlərinizi sorayım. Hazır Akəm Ruziyev Jumanazar, İşplatoviç, Akəm Dastan İşplatov, tırmış yoldaşım Husanov Şohrat Cənjeldə bu məğam busa, birvərdə irğam bumasa, birvərdə sükkən bumasa, bir Ruziyev Jumanazar Bikmuradoviçin yazılıb verən tökməti ilə bularını ayıplab bir əsası yox, dəlili yox işləb ötürübdi. mana uh, 6 oktyabr kuni akam druziyev jumanazar ishbulatovichni iş qamayapti uh, o'g'li doston ishpulatdov bilan 6 sentyabrdan beri uh, turmush o'rtog'imni qamab o'tiribdi tergovchi ish jarayonida bir tomonlama olib boryapti muhammad to'xtayev degan tergovchi bizlarni gapirtirmaydi ularga erkin uh, advokatlari ham uni uh, uh, gap unaqa qilsa o'g'illarimga voyaga yetmaganligi uchun men kafil bo'lib o'tdim shu yerda tergov jarayonida ikkita farzandimni tergov jarayonida qatnashaman ruziyev jumanazar bilan jumanazar bekmurodovich va uning o'g'li bekmurodov shayhiddinlarga tergov jarayonida yuzma yuz qilgan payti ko'rdim ularning advokati nima uchun buncha erkin u sasin kresloda yotib oladi men shuni nima uchun senga erkin sen bu yerda bir bir bitta borki advokat erkin lekin bizlarni qimirlatmayapsan gapirtirmayapsan desak u aytyapti advokat beparosad bo'lsa deydi tergovchi aytyapti advokat beparosad bo'lsa mendami ayb deyapti nima uchun o'zi shunday jamoatchida shuncha joyda misol men bir qorako'r ayolman shuncha yerda ko'rgan shuncha bilimga ega bo'lgan advokat o'zini tutishni bilmayman u shunchalar erkin nimagadir ular shuncha hammangni qamataman deydi ishmurodingdan boshlab dostoninggacha qamataman deydi u nima uchun nimaga asoslanib aytyapti ular и keyin yuz foiz tergovchi ayti tergovchi mojaroda bo'lgan bo'lmasa ichida bo'lgan bo'lmasa nima uchun tergovchini aytishga haqqi bor <laughs> yuz foiz dostan seni qamashga haqqim bor yuz foiz sen mojaroda borsan deydi har safar men bilan bira boradi ikkita farzandim dostan и akam nazar bilan bilga boramiz yuz foiz sen mojaroda borsang besh kishi bo'lib urg'ansan deydi besh kishi nimaga asoslanib aytyapti ularni sababini bilmaymiz maqsadini bilmaymiz bizar sababi nima bizlarga bir oydinlik kiritib berishlaringizni so'raymiz